Nano Ecoverm O'zbekistonda yagona nanotexnologiya asosida yaratilgan organomineral o'g'it. Ishlab chiqaruvchi Ecogumus. Bu shunchaki o'g'it emas, bu o'simlik tomonidan 100% o'zlashtiriladigan bioaktiv nanokonsentrat. Tarkibida gumin va fulvo kislotalar, aminokislotalar, makro va mikroelementlar, tabiiy fitogormonlar va giberelin mavjud. Har bir tomchi o'sish uchun kuchli tabiiy energiya zaryadi. Nano Ecoverm beradi: Ildiz tizimining tez rivojlanishi, yorqin va yirik barglar, issiqqa, sovuqqa va kasalliklarga chidamlilik, hosildorlikni 40% gacha oshirish. Mahsulot quyidagi ekinlarda sinovdan o'tgan: qulupnay, uzum, bulg'or qalampiri, pomidor ko'chatlari, sarimsoq, poliz mahsulotlari, sabzavotlar, paxta, manzarali o'simliklar. Nima uchun bizni tanlashadi? O'zbekistonda yagona nanotexnologik mahsulot, kuchli konsentratsiya, kam sarf, maksimal effekt. Ishlab chiqaruvchi Ecogumus. Mahsulotlar sertifikatlashgan. Batafsil ma'lumot uchun qo'ng'iroq qiling yoki rasmiy saytimizga tashrif buyuring. Nano Ecoverm mega hosil beradigan nano formula.